muhim kasalligi va undan qanday qilib tez qutulish mumkin yoki de bundan tezgina shifolanish mumkin. Assalomu alaykum. Men Sitora Bonag'aybullayeva, professional psixolog. Sizlar bilan navbatdagi video darslik orqali ko'rishib turgan bahorsobni. Juda ham ko'p mavzuda, ya'ni aynan shu vahima kasalligi borasida savollar bizga ko'p kelib tushyapti. Shu sababli biz bu kasallikni azgina video rolik holatda ochib berishga harakat qilamiz, lekin eslatib o'taman shu o'rinda, har bitta kasallikni yetilib kelish sabablari juda ham ko'p bo'ladi. Faqatgina bitta holat bilan bitta kasallik yetilib kelmaydi. Men buni bundan oldingi videolarimda ham ta'kidlab o'tdim. Bitta kasallik bo'lar ekanmiz, uni sabablari, bunga olib kelgan omillar faqat bitta bo'lmaydi. Juda ham ko'p omillar bitta kasallikka olib kelishi mumkin. Ya'ni kasallikni yetiltiradigan omillar turli xil insonlarda turlicha bo'lishi mumkin. Lekin bugun men sizlarga vahima kasalligini yetiltiradigan, insonni shakllantiradigan bitta holatga to'xtalaman. Uni ildizi bilan ko'rsatib berishga harakat qilaman. Shu vahima kasalligi bu nima? Har kuni ming bora o'lib tirilish, har kuni yana xodmanda xuruj boshlanmasmikan deb yashash, qandaydir yashash oldidan qandaydir qo'rquvlar, tushunasiz bir hissiyotlar og'ushida qolish. Qo'yoki qandaydir sizni ko'krak qafasingizda qandaydir tikanli bir zanjirlar sizni bo'g'ib qo'yayotgan kabi nafasning siqilishi, kaftlar terlashi, ko'z qorachig'i kengayishi, ba'zi bir holatlarda tanadagi azgina titroq holati, yoki juda ham kuchli titroq holati, nafasni ko'krak sohasida tiqilib qolishi, nafasni aynan olishda qiynalishlar, bularning barchasi vahima kasalligiga xosdir. Ishoning, insonmiz. Aynan bu kasallik haqida gapirarkanmiz, o'sha insonlar bilan ishlagan mutaxassis sifatida ishoning insonmas, lekin Alloh har bitta kasallikni bizga berar ekan, ishoning, uni chiqish yo'llari, shifolanish yo'llari bilan birga bergan. Demak, sabablarini, shifolanish yo'llarida bardavom bo'lishimizni va umidimizni uzmasligimiz kerak. Va vahima kasalligini bitta holatni aytaman. Biz bolalarga odatda yoshligidan qandaydir jarayonlarda juda ko'p talablar qo'yishimiz. Ayniqsa xato qilish mumkin emas degan ustanovkani berishimiz orqali ishoning vahima kasalligi yetirishi mumkin ekan. Bu qanaqa bo'ladi? Bola yoshligidan qandaydir xatti-harakatlar bilan ma'lum bir jarayonda o'zini menini ko'rsatishga harakat qiladi. O'zini qobiliyatlarini, o'zi nimadir qila olishini ko'rsatishga harakat qiladi. Va bu normal, juda ham normal. Lekin ishoning, har bitta bola atay-chechak qilib yurish boshlar ekan, albatta yiqiladi. Yiqilib, keyin yurish o'rganadi. Lekin negadir biz odatda bolalar qandaydir jarayonni qilar ekan, bittada to'g'ri qilishini, bittada o'xshab chiqishini, bittada 5 baho olib kelishni xohlaymiz nimagadir. Buni ham amallab epla olmadingmi degan fikrlarimiz bilan bolani menni sindiramiz. Bolada qarabsizki, sekin-astalik baribir men epla olmas ekanmi va baribir meni qo'limdan kelmas ekan va men juda ko'p vaziyatlarda, juda ko'p holatlarda ota-onam oldida majbur ekanman kabi majburiyatlar bilan ishonchsizlik, majburiyat o'zini erkinligini, Alloh unga bergan imkoniyatlarini erkin ko'rsatish doirasida bo'g'ilish oqibatida qarabsizki, insonni Alloh unga bergan erkinligida ma'lum bir chegaralar qo'yishni biz boshlaymiz. Aynan ongida. Va qarabsizki, bola bir necha marotaba o'zini qo'lidan kelishi mumkin bo'lgan, Alloh unga joylagan erkin bemalol bajara olish mumkin bo'lgan qobiliyatlarini sizni seni qo'lingdan kelmaydigan birgina jumlangiz bilan bloklash oqibatida va bu jarayonni hayotda bir necha marotaba takrorlash, bir necha marotaba bloklash orqali bo'ladi. Siz uni erkin, ya'ni Alloh unga bergan qobiliyatlarini erkin ko'rsata olish qobiliyatlarida blok qo'yishingiz oqibatida vahima kasalligini yetiltirishi mumkin ekan. Afsuski, ayollar bilan ishlaganimizda aynan shu joyda biz vahima kasalligi ildizini biz ko'ryapmiz ba'zi bir holatlarda. Bundan qanday qilib chiqish mumkin? Bitta narsa, vahima kasalligi uchragan mijozlar orasida eng ko'p uchraydigan narsa bu kasallikdan bir sekundda, bir soatda yoki bir kunda qutulib ketish xohlashadi. Bu afsuski mumkin emas, juda va juda imkonsiz. Chunki vahima kasalligi sizni yetiltirib kelgan narsa, misol uchun, mana shu ko'rinishda oladigan bo'lsa, mumkin emas. Mani qo'limdan kelmaydi degan jumlani siz hayotingiz borasida davomida necha marotaba aytgansiz. Shuncha u bloklangan, ya'ni shuncha u energetik bloklarga uchragan va shuncha marotaba u ochilish ehtiyojiga ega. Vahima kasalligidan chiqish uchun tavsiya qilinadi psixolog, psixiatr, nevropatolog bilan konsultim qilgan holatda yoki da psixoterapevtga murojaat qilgan holatda davomiy terapiyalarni olishingiz tavsiya qilinadi.